Hammaga salom. Ro'zani 6-kuni iftorlikka ham harakatni boshlab oldik. Orada og'iz ochish payti bo'lib qoldi. Ertalab uxlab qo'yganim uchun ertalab ichiladigan dorimni kechqurun ichib oldim va ovqatga tayyorgarlik boshladim. Bugun ishlarim ko'payib ketgani uchun ovqat kech qolib ketdi. Shoshib tez ovqat tayyorlashni boshladim. Men julyen tayyorlagim keldi. Qizim pasta tayyorlab bering dedi. O'zim xohlaganim uchun julyen tayyorlashni boshladim. Qizim xohlagani uchun alohida pasta ham tayyorlashni boshladim. Lekin julyenga qo'ziqorin topa olmadik. Hammasini olib ketib qolsalar ekan. O'shaning uchun qo'ziqorinsiz julyen tayyorlashni boshladim. Chisto o'zbekskiy. Orada qornim sal ochganday bo'ldi. Shirinlik yedim. 1-2-3 bo'lay yedimda, lekin bu yoqda ovqatim pishayotgani uchun shoshib ovqatni davom ettirdim. Demak, shunaqa qo'ziqorinsiz julyen tayyorladim va ukrop soldim. Men deyarli hamma ovqatga ukrop solishni yoqtiraman. Salat o'rniga brokkoli qaynatdim. Brokkoli 7-8 minut qaynasa pishadi. Bu yoqda qizim pastaga sir bilan smetanani alohida eritib qo'shaylik dedi. Yo'q dedimda, shunaqa makaronga aralashtirdim. Lekin mana ko'rib turganinglardek erimadi. Bu yoqda brokkoliga ozgina olmali уксус solib oldim va pastani alohida sirlari bilan qo'shib qozonda qaytadan isitib oldik. Shunda eridi hamma sir. Shu tarzda bugungi kunam o'tdi. Hammaga yoqimli ishtaha.